Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar, barchaga aloqa aytib tilaymiz. Jizzax viloyati radio kompaniyasida yana uddalaymiz reality shousi. Bugun biz yana bir bor sizga o'ziga xos shartlar asosidagi ko'rsatuvimizni taqdim etamiz va bugungi qahramonlarimiz ham Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining professional qutqaruvchilari. Bugun demak mazkur jarayon, ya'ni favqulodda vaziyatlar boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlanayotgan bu ko'rsatuvimizning ikkinchi bosqichiga o'tamiz va bu bosqichda endi navbatdagi finalchilar aniqlanadi va ushbu finalchilarning ishtiroki sizda o'ziga xos taassurotlar, iliq taassurotlar qoldiradi degan umiddamiz. Ko'rib turganingizdek, tog'li hududdamiz. Yana ham aniqrog'i Baxmal tumanining ekstremal sport turlari bilan shug'ullanish uchun anchagina qulay bo'lgan hududdamiz va mazkur hududda bugun o'ziga xos shartlar asosida ishtirokchilarimiz o'z imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishadi. Biz esa ularga omad tilaymiz. Ko'rib turganingizdek, mana o'ziga xos bir tayyorgarlik jarayonlari boshlab yuborilgan va ushbu jarayonlardan so'ng rasmiy tanishtiruv marosimi va bundan so'ng shartlarni boshlashni biz o'ziga xos reja asosida o'tkazamiz va o'ylaymizki, bugun ko'rsatuvimiz ham sizni befarq qoldirmaydi. Uddalaymiz reality shousi boshlandi. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, bugungi ishtirokchilarimiz Jizzax viloyat yong'in qutqaruv otryadining yong'in qutqaruv guruhi a'zolari hamda shuningdek ularga raqib sifatida finalga chiqish uchun bugun harakat qilib ko'rishadi. Zomin tumani yong'in qutqaruv otryadining yong'in qutqaruv guruhi a'zolari. Albatta, ko'ramiz bu vaziyatda qaysi bir jamoa a'zolari chaqqonoq va shartlarini tezroq uddalay olishadi va ularning qaysi biri albatta finalga yo'l olishadi. Finalning o'tish joyini esa biz ko'rsatuv so'ngida e'lon qilamiz va bugungi demak shartlar bo'yicha, bugun aynan mana shu manzilgohning tanlanishi bo'yicha bizga har doimgi hamkorlarimiz Nurali aka Murodov hamda Hayot aka Soqov batafsil ma'lumotlarni berib borishadi. Nurali aka, nima uchun aynan ushbu hudud, ushbu obyekt tanlandi bugungi shartlar uchun? Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli qutqaruvchilar. Mana biz 6 oy mobaynida nazariy olgan bilimlarimizni amaliyotda sinash uchun Baxmal tumani tanlab olindi. Mana shu hududda qidiruv qutqaruv ishlari jarayonlarini olib boramiz. Bu borada dastlabki finalchilarimiz aniq bo'lgan, ikkinchi finalchimizni aniqlab olish uchun bugun Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi o'rmon yong'inlariga ixtisoslashtirilgan yong'in qutqaruv otryadining xaloskorlar jamoasi hamda Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv otryadining najotkorlar jamoasi finalga chiqish uchun bellashuv o'tadi. Shartlar bilan tanishtirib o'tish maqsadida yong'in qutqaruv otryadi qidiruv qutqaruv guruh qutqaruvchi yurishi Hayot aka Soqov batafsil shartlarni ma'lumot berib o'tadi. Rahmat Hayot aka, bugungi ko'rsatuv, bugungi o'ziga xos musobaqa shartlari bo'yicha. Demak, bugungi shartlar belgilangan, tanlangan hududda qutqaruvchilarga qo'yiladigan vazifa tog' daryo to'siqlaridan oshib o'tish hamda qidiruvchilarni amalga oshirib jabrlanganni xavfsiz joyga ko'chirish. Demak, bu vazifani ichini o'zida to'rtta shart mujassamlashgan, ya'ni daryodan kechuv tashkil qilish hamda yuqoriga ko'tarish moslamalari orqali yuqoriga ko'tarilish va matashma holatida harakat, tog'da harakatlanish, keyin pastga tushish moslamalari orqali pastga tushib jabrlanuvchini topib va uni tog' daryolardan periprava tashkil qilgan holda xavfsiz joyga ko'chirib va jabrlanuvchini shu joyiga olib kelish. Rahmat. Bu shartlar biz uchun o'ziga xos bir noodatiy shart, sababi Forish tog' poligonida o'tgan shartlarda ham biz shunga o'xshash jarayonni bajarganmiz, lekin aynan tog' daryo yo'li orqali bu birinchi bajaruv bo'ladi adashmasam va tabiiy holatda va albatta mazkur jarayonlar sizni befarq qoldirmaydi degan umiddamiz. Uddalaymiz reality shousning ikkinchi yarim final bosqichidamiz va finalchilarni siz ham ekran ortida qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Biz bugungi ko'rsatuvni rasman boshladik. Endi esa navbat shartlarga.
dastlabki jamoa a'zolari o'z ishtiroklarini boshlashdi. Ko'rib turganingizdek, tabiiy suv yo'li va mazkur suv yo'lidan qirg'oqning bu tomonidan bu tomonga o'tish va keyin yuqoriga ko'tarilish jarayoni boshlanadi. Hozir bir jihatga e'tibor qarating. Yoz mavsumi tog' sharoitida, tog'li hududlarda dam olish mavsumi hisoblanadi va mazkur jarayonda kimdir tog' sporti bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'lishga harakat qiladi, kimdir esa tog'ning haqiqiy bir ob-havosidan bahramand bo'lish niyatida turli balandliklarga ko'tariladi va qaytishda afsuski qiyinchiliklarga duch kelishi mumkin. Ushbu jarayonda favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va uning hududiy bo'limlari xodimlari albatta jabrlanuvchilarga tezkor yordam ko'rsatish va ularni xavfsiz hududga ko'chirib o'tkazishga doimo shaylar va mana ko'ryapsizki, suvli hududdan birinchi ishtirokchi o'tib, ana endi maxsus arqonlar orqali keyingi ishtirokchilarga, jamoadoshlarga qulay sharoit yaratishga harakat qilmoqda va ushbu jarayonda albatta ba'zi paytlarda suvning tezligi yuqori bo'lishi mumkin va bu ham qutqaruvchilarga anchagina murakkablik tug'diradi. Hozir esa suv endi soyning suv sayoz deyishimiz mumkin va baribir endi salqin sharoitda suvli hududni kesib o'tish, tog' yo'liga ko'tarilish bu ham o'ziga xos bir murakkabliklarni keltirib chiqaradi. Jarayonni kuzatishda davom etamiz. Mana endi navbat maxsus qutqaruv anjomiga yetib keldi. Mazkur anjomlar ham nariga qirg'oqqa olib o'tilgandan so'ng albatta qutqaruvchilar asosiy vazifani bajarishga kirishadi, ya'ni jabrlanuvchining joyini aniqlash, turgan joyini va uning albatta holatini yaxshilab tanishgandan so'ng albatta unga yordam berishga harakat qilishadi. Hali esa ushbu jarayonga biroz bor. Qutqaruvchilarning qanchalik hamjihatliligi mazkur jarayonda albatta muhim rol o'ynaydi. Psixologik jihatdan, jismoniy jihatdan yuqori tayyorgarlikka ega bo'lgan har bir qutqaruvchi jamoaviy jarayonda, jamoaviy holatlarda albatta vaziyatlarda eng samarali ishni bajara olishlariga biz ishonamiz va guvohi bo'lganmiz buni bir necha bor. Dastlabki jamoa shartning eng murakkab bir jarayonini amalga oshirishga kirishyapti. Ya'ni birinchi ishtirokchi kerakli nuqtaga ko'tarilib olgach, arqonni mustahkamlagan holda jamoaning keyingi a'zolariga albatta yuqoriga ko'tarishlariga imkon beradi va bu ham albatta har bir ishtirokchidan murakkablikni talab etadi. Ham mas'uliyat bor bu yerda, ham aniqlik va bexavf bu jarayonni amalga oshirish kerak, xatarsiz, hech qanday yo'qotishlarsiz amalga oshirish lozim bo'ladi. Biz o'tgan galgi dasturlarimizdan ham albatta favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tizimida xizmat qilayotgan xodimlarning mana shu uddalaymiz ko'rsatuvida amalga oshirgan har bir shartlariga izoh berib borganmiz va bu jarayon endi biz uchun ham, tomoshabinlarimiz uchun ham yangilik deyishimiz mumkin. Ko'ramiz bu jarayonni tasvirchilarimiz imkon darajasida albatta sizga taqdim etishga harakat qilishyapti.
Demek jamoani dastlabki a'zosi jamoadoshlarining, sheriklarining yuqoriga ko'tarilishlari uchun imkoniyat sharoitlarini yaratib berdi. Bu borada hozir kuzatuvchilarimiz, hakamlarimiz tomonidan nazoratchilar o'tkazib bo'lingach, ana endi jamoa a'zolari birin-ketin yuqoriga ko'tarilishni boshlashadi va bu jarayonda yuqorida birinchi bo'lib balandlikka ko'tarilgan qutqaruvchi o'z sheriklarini birin-ketin yuqoriga tortishni boshlaydi. Va bu ham albatta qutqaruvchilar uchun, jamoa uchun anchagina murakkab jarayon. Udalaymiz reality show'sining o'ziga xos shartlar asosida qurilgan bugungi ko'rsatuvi ham albatta sizga ma'qul kelyapti degan umiddamiz. Mana yirik kadrlarda yuqoridan turib sheriklarini qo'llab-quvvatlayotgan qutqaruvchining ish jarayonini kuzatyapsiz. Pastki kadrlarda esa mana qutqaruvchilar yuqoriga ko'tarilish jarayonlarini ham bevosita guvohiga aylanyapsiz. Endi navbat qutqaruv anjomini yuqoriga olib chiqish bosqichiga. Bu bosqichda ishtirokchilar anchagina murakkab jarayonni boshdan o'tkazishadi. Nafaqat ishtirokchi o'zi, balki qutqaruv anjomining xavfsiz holatda yuqoriga ko'tarilishini ta'minlab berishi lozim bo'ladi. Yuqori darajadagi ruhiy tayyorgarlik bu albatta ishtirokchining bu bosqichni muvaffaqiyat bilan bajarishida muhim rol o'ynaydi. Hakamlar tomonidan bu vaziyatga hozir yuqori baho berilyapti. Albatta, biz endi hozircha shunchaki ularning fikrlarini eshityapmiz. Yakuniy xulosani ham albatta sizga beramiz. Adashmasam, bu jarayonda endi ishtirokchini ham yuqoriga tortib olish, ham endi og'irlik ham ortadi-da. Bu jarayon yuqoridagi albatta ishtirokchilarning ham vazifani mukammal darajada ado etishlarida ularga ishonch va ruh kerak bo'ladi. Ular bu vazifani a'lo darajada uddalashlariga biz ishonamiz. Dastlabki jamoa a'zolari shartni bajarishga intilishyapti. Biz ham imkon darajasida ekstremal sharoitda albatta sizga bu jarayonlarni taqdim etishga harakat qilyapmiz. Va asta-sekinlik bilan albatta ikkinchi bosqich, ya'ni qutqaruvchini eng asosiy vazifasi bo'lgan jabrlanuvchining hozir turgan joyini
albatta imkon qadar tezkor aniqlashga harakat qilishadi. Ularning yo'lini to'sib qo'ymaslikka harakat qilamiz qutqaruvchilarning. Nurali aka, mana dastlabki jamoa a'zolarining harakatini kuzatayapmiz. Albatta, joriy yil davomida yoki mana shu yaqin yillar davomida mana shu tog' hududida necha marotaba qutqaruv-qidiruv ishlari amalga oshirildi. Albatta, bu jarayonni biz endi real sharoitda olib boryapmiz, lekin baribir nazariy jarayonni amaliyotda ham endi qo'llandimi joriy yil davomida? Joriy yil mobaynida 2 marotaba foydalandik amaliy mashg'ulotda. Bittasi Baxmal tumanida bo'lsa, Dasforish tumanida. Shuning uchun Baxmal tumanini tanlab oldik, chunki turizm zona tog'li hudud bo'lganligi sababli Baxmal tumanini tanladik. Buni kelgusida masalan zomin doimo olib boramiz. Hamma tog'li hududlarimizda amaliy mashg'ulotlar muntazam olib boramiz. Shu 6 oy mobaynida nazariy olgan bilimlarni mana amalda qoruvchilar ko'rsatib berishmoqda. Hozirda birinchi shartdan o'tib, ikkinchi shartga yo'l olishdi. Harakatlar hozircha yaxshi. Rahmat, birgalikda kuzatamiz unda. Tasvirchimizni ham taklif etamiz kuzatishga. Ketdik. Mazkur shartning eng muhim bosqichiga yetib kelyapmiz. Mana o'zingiz ham eshitayotgandirsiz. Jabrlanuvchi yotgan nuqtani mana shu yuqoridan turib aniqladik va endi qutqaruvchilar ham ma'lum bir nuqtadan hozir jabrlanuvchiga yordam berishga oshiqishyapti va tasvirchimiz ham jabrlanuvchining holatini mana sizga taqdim etyapti. Albatta, holati biroz qoniqarli deyishimiz mumkin va endi bu yog'iga qutqaruvchilar jabrlanuvchining ruhiy holatini o'rganib, uning jismoniy holatini o'rganib, hozirgi sharoitni o'rgangan holda endi uni yuqoriga olib chiqqan holda xavfsiz hududga olib chiqishlari kerak bo'ladi. Tosh ko'chayapti, albatta tog'li hududdamiz, imkon qadar ehtiyot bo'lish kerak. Biz tasvirchilarimizdan iltimos qilamiz, mana shu jarayonni ham ko'proq taqdim etishlarini kuzatamiz jarayonni. Yodingizda bo'lsa, The Lens Reality Show'sning o'tgan galgi sonida 15-20 metr chuqurlikka tushib ketgan jabrlanuvchini qutqarish jarayoni amalga oshirilgan edi. Ancha tor, qorong'u sharoitda bajarilgan bu vazifani ishtirokchilarimiz a'lo darajada yuqori aniqlikda va tezkorlikda uddalay olishgan edi. Bu safar esa anchagina murakkab jarayon, ya'ni ma'lum bir qiyinchiliklar bilan o'tiladigan bosqich. Tog'li sharoitda ular bu vazifani amalga oshirishga harakat qilishyapti. Jamoaning birdamligi qanchalik yuqori bo'lsa, bu vazifa shunchalik darajada uddalanadi.
Hayot aka, biz o'tgan galgi ko'rsatuvimizda albatta imkon qadar endi real jarayonlarni amalga oshirdik va bu safar reallik darajasi ancha yuqori. Haqiqatan ham ishtirokchilarimiz tog'li sharoitda bu vazifani uddalashga harakat qilishyapti. Umuman qutqaruvchi nazariy jarayonlarni amaliyotda qo'llay olish tajribasi uchun yuqori darajada aniqlik uchun necha yil talab etiladi? Mana shu tog'li sharoitlarda bir yilda necha marotaba bu kabi amaliyotlar o'tkaziladi? Haqiqatan gapingiz to'g'ri, bu hozir real holatda bajarilyapti hammasi. Shartlar. Bu yerda hozir masalan kechuv tashkil qilindi, yuqoriga ko'tarilish tashkil qilindi, pastga tushish tashkil qilindi. Va jabrlanuvchini qidirib topib, unga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, uni xavfsiz joyga ko'tarib, deb perprava tashkil qilib, undan yana xavfsiz joyga finishga olib borish kerak. Shartimiz shunday aniq aytilgandi. Qutqaruvchilarimiz albatta o'zining bilimlarini ishga solgan, olgan nazariy bilimlarini ishga solgan holda shartlarni amalga oshirishyapti. Ayrim kichik-kichik xatolarni hisobga olmaganda deyarli shartlar aniq bajarilyapti. Aytilgandek, o'zini jamoani o'zini belgilagan taktika texnikalar bilan shartlarni bajarishyapti. Endi bu qancha vaqt degan savolingizga, qancha vaqt talab etiladi degan savolingizga albatta buni vaqt davomida qutqaruvchi o'zini o'ziga ham ko'p narsa bog'liq bo'ladi. Uni olish bilim darajasi o'zini qanchalik mukammal egallash, o'zini ustida ishlashi, masalan o'sha hududimizda o'zimiz atrazimizda ham amaliy mashg'ulotlar olib boriladi. Bizda shu o'quv mavsumlari bor, yozgi, qishki o'quv mavsumi. Shu bo'yicha o'sha mavsumga qarab darslar amalga oshiriladi va amaliy nazariy darslarni o'zini egallashga qarab bo'ladi tayyorgarligi. Rahmat. Oldinda bizni hali Zomin jamoasi, ya'ni Zomin tumani qidiruv qutqaruv otryadining harakatlarini ham kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Hali bu bo'yicha ham hayot aka Zomin tuman bo'limining harakatlari, ularning jamoa a'zolarining harakatlariga ham hali baho beramiz birgalikda. Albatta, albatta, bu ikkita jamoa. Endi biz bu yerga kelishimizdan maqsad bu mana shu nazariy olingan bilimlarni amalda sinash uchun hamda endi biz buni musobaqa tarzida tashkil qildik ikkita otryadni. Smenalar shaxsiy tarkib o'rtasida yarim final, ikkinchi yarim final o'zingiz xabaringiz bor, o'tgan ko'rsatuvimizda birinchi yarim finalni o'tkazdik. Endi bu jamoalardan g'olib bo'lgani finalga chiqadi. Endi hozir ko'ramiz ikkinchi komandani ham ishlarni. Mana bu hozirgi nuqtamiz, mana bu deyarli oxirgi nuqta. Mana shu yerdan hammasi jamoa jabrlanuvchini ham o'tkazadi, o'zlari ham shu arqon yordamida o'tib finishga belgilangan joyga yetib boradi. Rahmat. Jarayonni kuzatishda davom etamiz. Yakuniy jarayon. Qani bu jarayonni ishtirokchilar qay darajada uddalay olishadi? O'ziga xos ekstremal sharoitdagi uddalaymiz reality show'sining birinchi shartini Jizzax viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasining qutqaruv otryadi tomonidan amalga oshirilyapti shart. Demak, jamoaning tajribali a'zolaridan biri Xolmat aka hozir birinchi bo'lib, demak, eng so'nggi nuqtaga yetib keldilar va bu yog'iga endi jamoani qo'llab-quvvatlashda davom etyapti. Nabi, gapir ishlar. Xolmat aka, hali o'tyapti jarayon. Bo'ladi, yaxshi, hozir jabrlanuvchini topdik, jabrlanuvchini Usoydan o'tkazyapmiz bir xavfsiz hududga. Hozir tibbiy yordam chaqirdik, tibbiy yordamga yetkazib uni hozir birinchi tibbiy yordam ko'rsatdik o'zimiz. O'zimizda malakaliroq shifokorga topshiramiz. Ahvol yaxshi jabrlanuvchining. Hozir bola ishlayapti, olib kelamiz. Ey, nabi! Bo'sh! Albatta, ortiqcha savol berishga hojat yo'q. Bo'ladi. Yetarli jarayon bu yog'ini kadrlar orqali o'zlari davom ettirishadi, o'zlari so'zlab berishadi. Biz xalal bermaymiz, kuzatishda davom etamiz. So'nggi jarayonga mana yetib kelyapmiz. Jabrlanuvchi nihoyat xavfsiz hududga olib kelinmoqda. Deyarli 95% ga
iş bajarıldı deyişimiz mümkün. Endi esa kutib olish kerak. Jabrlanuvchini maxsus jihozda, qutqaruv jihozda olib kelinmoqda va ana endi esa 2 nafar jamoa a'zosi bexavf hududga olib o'tish lozim bo'ladi. Va nihoyat jamoaning eng katta vazifalaridan biri uddalandi deyishimiz mumkin. Qutqaruvchi biror harakatga albatta bajara olmaydi biror harakatni o'zi, chunki anchagina og'ir jarohat olgan va endi bu yoqiga Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari birinchi jamoa a'zolari uni shifokorlar qo'liga topshirishlari lozim bo'ladi. İkinci jamoa a'zolari ham, ya'ni zomin qidiruv qutqaruv otryadi jamoasi ham o'z ishtirokini boshladi va jamoa qirg'oq kechuv jarayonini amalga oshirmoqda va endi yuqori cho'qqiga ko'tarilish jarayoni ham amalga oshiriladi. Albatta, hozir yengil jarayondan o'tish boshlandi va shart tobora murakkablashib boradi. Buni biz birinchi jamoaning harakatlari davomida bevosita guvohiga aylandik. Endi esa ikkinchi jamoa ham xuddi shu shartni, xuddi shu sharoitda amalga oshirish kerak bo'ladi. Faqatgina tezkorlik, aniqlik, sifat va ruhiyat bu jarayonda jamoaga yuqori o'rinni egallash uchun, finalga chiqish uchun yordam berishi mumkin. Ko'ramiz, Zomin tumani jamoasi a'zolari ham bu shartni yuqori darajada uddalay olisharmikan. Biz bu jamoa vakillariga ham, yigitlarga ham omad tilaymiz. Qutqaruv anjomlari bilan birgalikda ikkinchi jamoaning navbatdagi a'zosi ham cho'qqini zabt etdi. Bu ham o'ziga xos bir qiyin bosqich deya dastlabki jamoaning ishtirokidagi ushbu jarayonni sharhlab o'tgan edik. Endi esa navbatdagi jamoa a'zosi yuqoriga ko'tarilishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Albatta, o'ziga xos qizg'in jarayonlar Udalaymiz reality show'sida bu gal ham e'tiboringizga taqdim etilmoqda. Qisqa va murakkab jarayonlar, ammo bu ham qutqaruvchilarning salohiyatini, bor iqtidorini amalda namoyon etayapti deyishimiz mumkin. Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining mas'ul xodimlari albatta har bir qutqaruvchining harakatlariga bajarayotgan elementar o'ziga xos jihatlariga e'tibor qaratgan holda ularni baholab borishyapti. Biz esa mana bu ishtirokchining harakatlariga e'tibor qaratamiz. Tayyor belgisi berildi va keti ham, oyoq ham qo'lda birdek bir varakayga harakat qilgan holda tog'lar, toshlarni o'ziga xos bosib o'tib, chamasi 25-30 metr masofaga ko'tarilish bu albatta qutqaruvchi kasbining murakkab jihatlaridan biri hisoblanadi. Qidiruv qutqaruv otryadining Zomin tumani bo'limi jamoasi a'zolari esa o'zlarining zimmalariga yuklatilgan bu vazifani mukammal darajada ado etishga harakat qilishmoqda. Kuzatishda davom etamiz. We'll be right back.
Navbatdagi bosqichga o'tdik. Ya'ni jabrlanuvchi hozirda turgan nuqta aniqlandi. Endi esa qutqaruvchilar jabrlanuvchiga birinchi tibbiy yordamni ko'rsatgan holda uni dastlab balandlikka olib chiqish va so'ngra xavfsiz hududga ko'chirish jarayonini amalga oshirishadi. Va hakamlar tomonidan bu jarayonga ham jiddiy e'tibor qaratilyapti. Imkon qadar demak, jamoalar ham xatolikka yo'l qo'ymaslikka harakat qilmoqda. Yana bir haftamiz o'tgan daqiqalar davomida har ikkala jamoa a'zolari ham o'zlariga yuklatilgan vazifani a'lo darajada uddalay olishdi va ko'ramiz endi yakuniy xulosalarni hakamlarimiz berishadi. Kim ko'proq xato qildi, kim tezroq finishga yetib keldi, bu yog'ini endi raqamlar va hakamlar hal qilishadi. Nurol aka, bugungi bahsimiz shiddatli murosasiz bahslarga boy bo'ldi. Ikkala jamoa ham yaxshi natijalar, yaxshi ko'rsatkichlar bilan qatnashdi. Bu borada Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, Somon o'rmon yong'inlariga asoslangan yong'in qutqaruv otryadi xalaskarlar jamoasi 1:22 bilan bajargan bo'lsa, Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv otryadi najotkorlar jamoasi 1:35 bilan start finishni bosib o'tishdi. Bu borada ko'rinib turibdiki, jamoamiz yaqqol ustunlik bilan xalaskarlar jamoasi bugungi musobaqamiz g'olibi hisoblanadi. Qoyil. Tabrik, tabriklaymiz. Qoyil. Demak, finalchilarimiz endi Zomin tumani qutqaruv otryadining xaloskorlar jamoasi bo'lishdi. Tabriklaymiz ularni. Va endi Hayot aka, siz ham qandaydir bir sovg'alar bilan yakuniy bosqichga yetib keldingiz. Albatta, bu musobaqa tarzida o'tgan o'quv amaliy mashg'ulotimiz deyarli maqsadimizga erishdik deb o'ylayman. Ayrim kamchiliklar hisobga olmaganda bundan maqsadimiz nima deydi? Qutqaruvchining jabronligi, jismoniy tayyorgarligi, ruhiy tayyorgarligi nima deydi? Amalni sinab ko'rish edi. Maqsadga erishdik, endi arzimas sovg'alarimiz bor, shuni ruxsat bersalaring topshirsak. Olqishlab turamiz albatta raqib jamoa a'zolari. Xaloskorlar jamoasini tabriklaymiz va final yo'llanmasini qo'lga kiritilganligi bilan muborakbod etamiz. Qadrli teletomoshabinlar, Udalaymiz reality show'sining bugungi soni ham o'z yakuniga yetib bormoqda va oldinda bizni sentyabr oyida o'ziga xos final bahsi kutmoqda. Ya'ni Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv otryadi jamoasi
Zomin tuman yong'in qutqaruv otryadi jamoasiga qarshi final bahsida ishtirok etadi. Bizning asosiy shiorimiz har doim o'zimizga yuklatilgan vazifani a'lo darajada uddalashga tayyormiz va bu borada ham Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi a'zolari xodimlari mana shu shiorni o'zlariga eng katta vazifa sifatida qo'yib olishgan. Biz ularga kelgusi faoliyatlarda omad tilaymiz. Rahmat.